Tenglar. Bugun Laylatul Qadr kechasi. Mazza qilib shashlik qilyapmiz Moskvada. Eh, shu payt ota-onaginam bo'lib qolmaydimi ya yonimda. Hozir klient kelishi kerak. Og'iz ochishga vaqt yo'q lekin, to'g'risini aytsam. Mana qorlar. Lekin qorlar ko'p, havo uncha sovuq emas. Что вы делаете там? Ой. А? Mashinka, где Aленушка? Ay, shunaqa tutab ketdi hamma joyimiz. Tutab, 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 tutab ketdi. Qorni qaranglar. Ёлочка, приветик. Вот ты моя радость. Ох, молодец. Ох, ох. Ох. Zo'r bo'ldi. Mazza. O,